Assalomu alaykum. Men Mutalipov Yahyobek, Andijon shahridanman. Landshaft ishiga, gullarga, shunaqa sharsharalarga qiziqishim bor o'zi. Shu karantindan foydalanib, bo'sh vaqtimizdan foydalanib, o'zimiz uyimizda ukalarim bilan shunaqa kichkina bir sharshara qilmoqchi bo'ldik. O'zimiz uyimizda oldindan qurilishimizdan oshib qolgan qum, shag'al, harsang toshlarimiz bor edi. Shulardan boridan foydalanib uy sharoitidan kelib chiqib qildik. Sharsharamizni boshida o'z niyatimiz 1 metrni atrofida qilmoqchi edik. Hasan toshlarni qo'ydik. Qo'yib ularni sement shag'al bilan aralashtirib, tamdan qatirdik. Bu sharshara nima bo'lar ekan, uni aniq bir chizmasi, ssenariysi bo'lmaydi ekan, o'zingizning fantaziyangizdan kelib chiqib, o'ylanib, izlanib nima shakl berib borarsiz ekan, toshlarni ustimiz qo'yib, shunda o'zi bir shakl kelib chiqar ekan. Nima qilib, bizlar sharsharamiz o'ylaganimizdan ko'ra sal kattaroq bo'ldi. Xo'p, sharsharamizni qurilish jarayoniga kelsak, birinchi bo'lib devorimiz o'zi remontdan chiqqan devor edi. Shag'ishda bo'lgan, baribir suv bo'ladi, zak bo'lmasligi uchun qora saqichli qora qog'oz devorga qoqib oldik. Keyin katta-katta harsang toshlarimizni birinchi bo'lib ikki yoniga terdik, uladi, sementli loy bilan qatirdik, betonli. Keyin o'rtadagi pilonpeli joyini uchtali pishig'ish bilan qilib oldik, ularni hammasiga sementli loy ishlatdik. Oralariga katta-katta toshlarni tashlab to'ldirib, sementli loyda qildik zinapoyasini. Keyin oldidagi hovuzini ko'rib turganingizda, uni o'sini ham apalovka qilib, oldini o'rnatib, oralariga temir, armatura, shunaqa narsalar tashladik. Suv bo'ladi, zak bo'ladi, yorilib ketmasligi uchun. Sharsharamizni ko'rinishi bitgandan keyin bezak ishlari, mayda toshlar yopishtiradigan joylari kelganda, shu yerlariga shag'aldi elab oldik, g'albirdan o'tkazib oldik, shunda mayinroq bo'ldi. Toshlarni yaxshi ushladi, kichkina toshlarni. Agar g'albirdan o'tkazmaganimizda toshlar yaxshi tortmasdi, yaxshi ushamasdi, tushib ketib qolardi. Hasan toshlarni maydalab, kichkina-kichkina qilib, atrofiga aylantirib ichlariga, yonlariga ham yog'iga yopishtirib chiqdik sementli loy bilan. Tumala oddiy shag'al toshlarni o'zimizni ko'chamizdan shag'aldan terdik. Hech qanaqa toshlarni pulga olganimiz yo'q. Hammasini uy sharoitidan kelib, kam chiqim qilib qildik. Ko'proq rangli toshlar ishlatdik. Suv bo'lganda ko'rinadi, chiroyli chiqadi deb. Oq, qizil, sarg'ishroq, zangoriroq toshlardan ishlatdik. Hovuzga suv to'ladi. Suv to'lgandan keyin arig'idan oqadi, oqib agar o'tga ketadi u suv, hali uni kanalizatsiyalarga ulaganimiz yo'q. Sharsharamizni suv aylanishi, sharsharamizni boshida devorga polietilen turba qo'yib ketganmiz, shuni buyog'idan grantga ulab qo'yamiz, napor bilan suv chiqadi. Keyin shlangni tepada turbamizni boshiga temirni qayirib qo'ygan bu suvda yanayam kattaroq qilib yayib tushadi, hamma toshga tegib chiroyli bo'lib tushadi. Sharsharamiz ham, yo'lagimiz ham, ariqchamiz ham bitganidan keyin hammasini artib tozaladik, yuvib, har xil ko'katlar o'sib, shunaqa yomon bo'lib ketmasligi uchun lakladik uni, ikki marta lakladik. Yaltirab toshlak o'zini haqiqiy rangini ko'rsatadi, suvda esa u quriganda boshqacha bo'lib qoladi, suvda esa boshqacha bo'lib qoladi toshlar. Shuning uchun biz lakladik, haqiqiy rangini ko'rsatib turadi, yaltirab. Laklaganimizdan keyin ko'rinishda sharsharamiz yoni sal ensizroq qo'shib qoldi. Keyin sementli qumli qilib turib, atrofiga ham suv anamni toshga o'xshatib, yana menini enliroq qilib ko'rsatish uchun, kattaroq ko'rsatish uchun suv qildik. Sharsharamizga bir motor, o'quvchi bir mexanizm, boshqa narsa ketgan yo'q. Hammasini uy sharoitida kelib chiqib, qo'limizdagi bor narsalardan foydalanib, ortiqcha chiqim qilganimiz yo'q. Endi kelajakda xudo xohlasa endi bu unimizga bir kichkinaroq motor o'rnatamiz. Keyin suvini agar o'tkazmas, keyin kanalizatsiyaga ketadigan yoki bo'lmasam suvini o'zida sharsharamiz o'zida aylanadigan qilib, yoniga hali gullar, gazonlar ekkanimiz yo'q, ularni ham ekib chiroyli qilib ularni ham jo'natamiz xudo xohlasa.